alhamdulillah vassalotu vassalomu ala rasulilloh assalomu alaykum muhtaram ramazon suhbatlari ko'rsatuvining aziz ixlosmandlari mana yana muborak ramazon oyida sizlar bilan diydorlashib turganimizdan behad xursandmiz va ta alloh taologa hamdu sanolar va shukronalar aytamiz azizlar bugungi suhbatimiz yaxshilikning mukofoti faqatgina yaxshilikdir mavzusida bo'ladi alloh taolo qur'oni karimda shunday marhamat qiladi ehsonning mukofoti faqatgina ehsondir ya'ni yaxshilikning mukofoti faqatgina yaxshilik bo'lib hisoblanadi ushbu oyati karimadagi Birinci yaxşılıq bandalar tərəfindən əmləgə aşırılır. Ushbu yaxşılığın içəgə bərcə əzgü işlər kirib gedir. İkinci yaxşılıq esa Allah Taala tərəfindən yaxşılıq qılgan insanlara verilədilən yaxşılıqdır. Bu cənnət olub sərlənir. Cəbrail alayhissalam kəlib Rasulullah sallallahu alayhi və sallamğa yaxshilik haqida xabar bering deganlarida de. u zot yaxshilik alloh taologa ko'rib turgandek ibodat qilishligingizdir garchi siz uni ko'rib turmagan bo'lsangiz ham u zot ya'ni alloh sizni ko'rib turibdi deb javob e, berganlar barchamiz har doim e, qo'ldan kelgunicha e, yaxshilik qilmoqligimiz lozim bo'lib hisoblanadi alloh taolo yaxshilik qiluvchilarni yaxshi ko'radi suyadi vaholanki alloh taolo o'zi suygan bandasini hech qachon xor qilib qo'ymaydi sizlarga ikkita ajoyib voqeani keltirib o'taman olimlardan biri o'zi kambag'al bo'lishiga qaramasdan odamlarga yaxshilik qilishga haris edi ko'pincha bitta kiyimda yurar edi agar kiyimlari ikkita bo'lib qolsa oldidan biror miskin chiqib qoladigan bo'lsa bittasini yechib o'sha miskinga berib yuborardi uylariga esa faqat bitta kiyimida qaytib ketar edilar ramazon oyi kunlarining birida uylarida ayollari dasturxon yozib iftorlikka og'izocharga tayyorgarlik ko'rayotgan edi bir vaqt eshik taqillab qoldi shayx chiqib qarasa bir miskin bechora turgan ekan u o'zi va uydagilarini biror ovqat yeyishga imkoniyati yo'qligini aytib aytdi shunda shayx xotini ichkarida ekanligidan foydalanib barcha ovqatni o'sha miskinga berib yubordi uyinda pishayotgan şey ovqatni xotini bundan xabar topgach malomat qilib baqir chaqir qildi shayx bunga e'tibor ham qilmay jim turib nimanidir kutar edi birdaniga eshik taqillab qoldi ochsalar bir kishi turli noz ne'matlar bilan turibdi bu nima sababdan ekanligini so'raganlarida u kishi said boshi olimlarni chaqirib ziyofat bergan edilar barcha olimlar uzr aytib kela olmasliklarini aytdilar shunga u kishi bu taomlarni sizga yetkazishimni ta'kidladilar dedilar shayx ayoliga qarab ko'rdingmi bu yaxshilikning mukofoti dedilar bir ayol kishining o'g'li safarda bo'lib anchadan beri uyga kelmagan edi bir kuni ayol bir burda nonni sariyog'ga botirib endi yeyman deb turganlarida birdan eshik taqillab bir miskin bechora kelib qoldi ayol qo'lidagi shu yeyman deb turgan luqmasini o'sha miskinga berib yuborib o'zi och holatida o'tiraverdi bir necha kun o'tib o'g'li qaytib keldi u yo'lda ajoyib bir hodisa guvohi bo'lganligini onasiga so'zlab berdi hayajonlangan holda u shunday deb so'zlab berdiki onajon yo'lda bir o'zim ketayotgan edim ortimga o'girilib qarasam bir sher izma iz ergashib kelayotgan ekan qo'rqqanimdan undan qocha boshladim u esa ortimdan quvib menga yetib oldi deydi va ustimga sakradi endi o'zimni uning og'zida ekanligimni his qilganimda birdan bir oq kiyimli kishi kelib meni undan xalos qildi ya'ni qutqardi dedi u kishi ketayotib menga luqma evaziga luqma deb aytdi dedilar dedi men bundan juda ajablanib bu gapni oxiriga yeta olmadim olmadim tushunmayapman shunda ona o'g'lidan bu hodisa qachon bo'lganligini va qay vaqtda bo'lganligi haqida so'radim o'g'li unga bu voqea xuddi ona shu kelgan miskinga luqma bergan vaqtda ro'y berganligini aytdi shunda ona allohga shukronalar aytib hamd aytib o'g'liga bo'lgan voqeani aytib berdi alloh taolo baqara surasida shunday marhamat qiladi va allohning yo'lida nafaqa qiling o'zingizni halokatga tashlamang ehson qiling albatta alloh ehson qilguvchilarni yaxshi ko'radi bu oyati karimada ta alloh taolo musulmonlarni o'zining yo'lida pul mol nafaqa qilishga buyurmoqda o'zingizni halokatga tashlamang jumlasida bir necha xil ma'no borligini ko'rishligimiz mumkin allohning yo'lida nafaqa qilmay o'zingizni halokatga duchor qilmang ya'ni baxilligingiz halokatga sabab bo'lmasin degani bir bandaning qo'lidagi mol faqat o'ziniki emas balki bu molda uning oila a'zolari o'zi yashab turgan jamiyatdagi jamiyatning ham haqqi bo'ladi abu ishoq subayiy aytadilar ulug'larimiz moliyaviy yaxshilikni dinga yordam deb bilar edilar ehson deganda brav birovga biror ne'matni berish va fazlu karam ko'rsatish tushuniladi lekin ehson so'zi lug'atda yaxshilik qilish ezgulik ko'rsatish ma'nolarini ham anglatadi e, Birincidən Ehsonun yerini Allah Taala doldurur. Hər bir infoq qılğan narsanızın yerini Allah Taala doldurur. O zot rızıq bərğüvcülərinin yaxşısıdır deyilədi. Ushbu ayəti İbn Kəsir təfsirlərində Robbinizin buyurğan və ya mübahilğan işlərində biror bir narsani infoq qilsangiz albatta u dunyoda uning badalini beradi oxiratda esa savob va mukofot beradi deganlar ikkinchidan ehsonni qilguvchi farishtalarning duosiga muyassar bo'ladi Əbu Hureyra rəziyallahu anhdan riwayat qılınadı. Resulullah sallallahu alayhi və sallam dedilər: "Bəndələr hər tən otturğanlarında iki farishta düşüb, e, onların biri ey Allah, infaq qılovçunu, e, infaqını ornunu doldurğun. İkinci farishta esa ey Allah, hass ziqna insanlara təlavvat ver deyidi." uchinchi ehsonning ajri yetti yuz balki undanda ham ko'proq bo'lib qaytadi alloh yo'lida mollarini ehson qiluvchilar savobining misoli go'yo bir donga o'xshaydiki u har bir boshag'ida yuztadan doni bo'lgan 7 yettita boshaqni undirib chiqaradi alloh xohlagan kishilarga savobini yanada ko'paytirib beradi alloh karami keng va bilimdon zot bo'lib hisoblanadi to'rtinchi ehson o'z sohibini jannatga olib boradi alloh taolo alimron surasida shunday marhamat qiladi suygan narsalaringizdan ehson qilmaguningizcha sira yaxshilikka jannatga erisha olmaysizlar nimaniki ehson qilsangiz albatta alloh uni biluvchidir alloh taolo e, baqara surasida yana shunday marhamat qilib shunday degan mol e, boyliklarini kechayu kunduz pinhonayu oshkora ehson qiladigan kishilar uchun parvardigorlari huzurida maxsus mukofotlar hozirlab qo'yilgandir ularga oxiratda xavf ham bo'lmas va ular tashvish ham chekmaslar demak kishi xayr ehsonni ixlos bilan savob umidida qilar ekan oyati karimada va'da qilinganidek ulkan mukofotlarga erishishi yani, ko'zda yani. tutilgan beshinchi ehson sohibi qabr azobidan najot topadi qabr azobidan panoh topadi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday deb marhamat qilganlar albatta sadaqa o'z egasini qabr issiqligidan saqlaydi sadaqa qiluvchi mo'min qiyomat kuni o'z sadaqasi soyasida turadi oltinchi ehson qiluvchining gunohlari kechiriladi bu haqda rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday e, deganlar suv olovni o'chirganidek sadaqa gunohlarni o'chiradi yettinchi insonlarni hojatini ravo qilish uchun beriladi masalan Hmm, yemoq ichmoq kiymoq yoki shu kabi yashash uchun zarur bo'lgan ibodatga yordam beruvchi narsalarga sarflanadi mazkur hojatlar qondirilmas ekan qalb din diyonat va ibodat uchun forig' bo'lmaydi ibodatga yetishtiradigan narsa ham ibodatdir sakkizinchi ehson ila kishi allohga jannatga e, odamlarga yaqin bo'ladi abu xurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi nabiy sallallohu alayhi vasallam e, sahiy allohga yaqindir jannatga yaqindir odamlarga yaqindir va do'zaxdan uzoqdir dedilar baxil inson allohdan uzoqdir jannatdan uzoqdir odamlardan uzoqdir va lekin do'zaxga yaqindir dedilar albatta sahiy johil alloh azu va jallaga baxil obiddan ko'ra mahbubdir dedilar to'qqizinchi ehson qilish bilan birga obro' saqlanadi chunki bu bilan g'iybatchini g'iybat boy bo'lib tijoratchi bo'lib tadbirkor bo'lib ehson qilmagan degan gaplardan gunohidan man qiladi va uning gapi keltirib chiqarishi mumkin bo'lgan shariatga xilof ishlarning oldi olinadi o'ninchidan ehson qilish bilan birga boshiga qiyinchilik tushganda boshqalar ham unga ehson qiladigan qilib qo'yadi boyni muhtoj muxtac va muhtojni boy qilish allohga nihoyatda oson ish bo'ladi insonning hojati tushadigan ishlar juda ko'p va turli tuman nima eksak shuni o'ramiz bugun biz boshqalarga yordam beradigan bo'lsak biz muhtoj bo'lganimizda alloh taolo boshqalarni bizga yordamchi qilib qo'yadi o'n birinchi ehson qilish muhtojlarni tilamchilik xorligidan fax faqirlikdan xalos qiladi yo'qlik gohi o'z egasini masiyatlarga boshlaydi gunohlarga boshlaydi masiyatga qudrati yetadigan nafsining kuyiga tushsa halok bo'ladi sabr qilaman desa qiynaladi muhtojlarni masiyatli ishlarni qilib gunohli ishlarni qilib qo'ymasliklarini oldini olib doimo muhtoj insonlarni qidirib topib imkonimiz boricha yordamlarni berishligimiz lozim ikkinchi inson ehson insonning iymoni borligini tasdiqlovchi amal bo'lib hisoblanadi chunki xayr ehson qiluvchi kishi o'ziga begona g'irt begona bo'lgan va hech ham undan manfaat umid qilmaydigan bir odamga imkoniyatidan kelib chiqib bir narsani beradi yo ehson qiladi bu haqda rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday deganlar sadaqa hujjat va dalildir ya'ni iymoni borligiga mana shu sadaqa hujjat va dalil bo'lib hisoblanadi ekan demak xayri ehson qilish orqali kishi yana bir bor iymonini mustahkamlab mustahkamligini tasdiqlovchi hujjatni qo'lga kiritgan bo'lib hisoblanadigan ehson qilish bilan birga hargiz mol ozaymaydi abu kafsha al anmoriy roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi payg'ambar sollallohu alayhi va sallam uch narsaga qasam ichaman deb aytdilar bandaning moli sadaqa ila nuqsonga uchramasligiga banda bir zulmga uchrasa-yu unga sabr qilsa albatta alloh uning izzatini ziyoda qilur banda tilanchilik eshigini ochsa albatta alloh unga faqrlik eshigini açıb qoyadı dedilər. Ehson İslam'dakı ən yaxşı əməl olub hesablanadı. Əbu Umama rəziyallahu anhu Rasulullah sallallahu alayhi və sallamdan rivayet qilganlar Rasulullah sallallahu alayhi və sallam dedilər: "Ey adam balası, əgər səxavatlı bolsan bu işin sən üçün yaxşıdır." agar ziqna xasis paxil bo'lsang bu ishing sen uchun yomondir dedilar alloh taolo beradigan ehson va muruvvatlarimiz yaxshilik va sadoqatlarimizni ixlos va chin dildan ato etuvchi saxovatli insonlar safidan joy olishimizni nasib etsin ha azizlar yaxshilik sababidan alloh taolo kasalliklarni artadi xatoyu kamchiliklarni avf etib turadi qo'limizdan kelgunicha mana shu ramazon oyida yaxshilik qilmog'imiz imkoniyatimiz yo'q bo'lsa hech bo'lmasa yaqinlarimizga bir tabassum qilib kulib qo'yishligimiz ham bu yaxshiliklardan bo'lib hisoblanadi shuning bilan bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi kelgusi ko'rsatuvlarimizda uchrashguncha uh, sog' salomat bo'lasizlar assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh